안녕하세요 여러분 barça barçalar ingilizce selamun aleyküm sizler ben Faruk Uzut kanalı ve ben sizler ben her dönem gidek Faruk Rahmanov bugün Koreys tilida sizler bilen derslerini organ borishni davom etamiz gapni ko'p cho'zib o'tirmayman çünkü bilaman vaqtingiz tig'iz bugün ham o'sha topik 1 darajasiga olishga yordam beradigan bir grammatik mavzulardan birini sizlarga o'tib beraman. Agar kanalimizga podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni va Telegram kanalimizga o'tib, u yerga ham obuna bo'lishni unutmang va biz ketdik. Demak do'stlar, bugun koreys tilida gandan keyin Ya'ni dan keyin degan qo'shimchani sizlar bilan birgalikda o'tamiz. Bu juda ham o'sha koreys tilida topik darslarida ko'p qo'llaniladigan qo'shimchalardan biri bo'lib hisoblanadi. Ya'ni fe'l ko'rib turganlaringizdek, fe'l o'zagiga mana qo'shiladi. Ya'ni in, nin, we, ya'ni gandan keyin degan ma'nolarni bildiradi. Demak, o'sha eski qoidalar, agar o'tgan darslarimni ko'rgan bo'lsangiz, O'sha qoidalar bo'yicha o'tamiz va qarang. In undosh harf bilan tugagan fe'llar uchun inni qo'llaymiz. Nni o'zini esa unli harf bilan tugagan fe'llar uchun qo'llaymiz. Masalan, chonin men, imsigil ovqatni, mogin we, ya'ni yeganimdan keyin Yongvaril pomnida. Ya'ni men ovqatni yeganimdan keyin filmni yoki kinoni ko'raman. Mana oddiygina bir misol bo'lib hisoblanadi. Ushbu gapimiz. Agar sizlarga tushunarli bo'lsa, videoingizni pauza tugmasini bosib, bemalol yozib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak do'stlar, bizda keyingi qo'shimcha. Demak, keyingi qo'shimcha qarang. Ueni o'zi. Ya'ni in nisi yo'q. Demak, ueni o'zi bo'lganda dan keyin ma'nosini beradi va ot so'z turkumidagi so'zlarga qo'shiladi. Demak, qanday ko'rinishda bo'lishi mumkin? Masalan, chonin men ire İrhuwe şiktange kamnida. Men işten keyin restoranga boraman. Chonin irhuwe şiktange kamnida. Yani men işten keyin restoranga boraman. İkinci gapimiz. Uri geukchangwe jipe gassoyo. Yani biz kinoteatrdan keyin uyga borgandik, ya'ni o'tgan zamondagi gap bo'lib hisoblanadi. Demak, sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, qarang. Mana bu qizil bilan belgilab qo'ydim, ataylab mana hue, ya'ni dan keyin mana. Dan keyin. Mana dan keyin mana dan keyin. Qizil bilan belgilab qo'ydim. Demak, birinchi gapimiz chonin irue shiktangi kamnida men ishdan keyin restoranga boraman. Uri geukchangwe jipe gassoyo. Biz kinoteatrdan keyin uyga borgandik. Demak, sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Videoingizni pauza tugmasini bosib, yozib olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, do'stlar, bizda keyingi qo'shimchamiz bu fe'l so'z turkumiga qo'shiladigan qo'shimcha bo'lib hisoblanadi. Demak, fe'l so'z turkumiga qo'shiladigan qo'shimcha bo'lib hisoblanadi va Ki chone, ya'ni dan oldin, dan avval degan ma'nolarni bildiradi. Birinchi gapimizga e'tibor berib qaraymiz. Chibi, chipe, kaki chone sukchiril haseyo. Ya'ni chipi kaki chone sukchiril haseyo. Uyga borishdan oldin uy vazifasini qiling. Ya'ni qizil bilan mana chizib qo'yibman. Ikkalasini ham tagiga bemalol tushunib olish oson bo'lishi uchun. Demak, chipi kaki chone sukchirillasayo. Uyga borishdan oldin uy vazifasini qiling. Degan gap. Ikkinchi gapimiz. Imshigil mokki chone sunul sissimnika. Ya'ni imshigil mokki chone sunul sissimnika.
Ovqatni yeyishdan oldin qo'lingizni yuvdingizmi? Deb savol beryapti. Demak, so'z turkumi, umuman grammatik qo'shimcha sizga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Demak, videoingizni pauza tugmasini bosib, yozib olishingiz mumkin. Demak do'stlar, bugungi mavzumiz sizlarga tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Agar qandaydir fikrlaringiz yoki bo'lmasa qaysidir qo'shimchani o'rganmoqchi bo'lsangiz, bemalol kommentariyaga yozishni unutmang. Bundan tashqari, agar siz podpisatsiya qilmagan bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni va Telegram guruhimizga o'tib, u yerga ham podpisatsiya qilishni unutmang. Zero eng so'nggi yangiliklar, kitoblar bepul bo'lgan. Barcha ma'lumotlarni o'sha yerdan ham olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, sizlar bilan Farrux Zod kanali va men Farrux Rahmanov bo'ldim. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.